Ey müminler ve sari o şaşırırlar. Osmanlılar o yer çabukken kekliği cennetke şaşırırlar diye. Kör yapsın mı? Kattadaki kança Osmanlılar o yer çabukken cennetke şaşırmışlar diye. Rabbilerde mağfireti var diye. Şunucu mene şu mağfiret talep giyen adam, Rabbisini cennetke şaşırken adam, hayatı dünyada köprak Allah Ta'lanı zikir kıladı. Allah Ta'lanı esliydi. Rabbul alaminde pokliydi. Subhanak, sen poksan deb pokliydi. Bizi tilimiz shunaqa kalimalar bilan bezalyaptimi hayotda dunyoda? Bir o'ylab qaraylik. Bir o'zimizga savol beraylik. Agarda bunaqadan kitcha uzoqroq bo'lsangiz, bugun mana davr keldi. Ayni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam diyoridas. Bugundan e'tiboran, bu kunlardan e'tiboran doim endi kalimam shu bo'ladi. Subhanalloh Velhamdülillah ve la ilahe illallah Wallahu akbar. Tilge yengil, cüdeyem yengil. Ama tarazıda cüdeyem ağır bu sözler, apalar. Rahman geyse sükli sözler. Kaç sözler? Subhanallah Velhamdülillah ve la ilahe illallah Wallahu akbar. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahul azim. Her bir kelimeyi başta Subhanak geliyem. Nima degani? Kim aytadi? Subhanak degani nima deydi? Alloh pok. Alloh pok. Nimadan pok? Butun ayb, nuqson, kamchiliklardan. Allohni bolasi deganlardan yo'q, Alloh pok. Alloh tug'magan, tug'ilmagan, unaqa nuqsonlardan Alloh bari, pok. Kamchilik nuqsonsiz. Alloh taolo as-somad. Nima degani somad? Qul huvallohu ahad, Allohus somad. Kim aytadi? Ha, tafsir o'qigan opalar. Nima degani? Ko'ryapsizmi? Allohning kitobidan ozgina mahrumsiz. Allohning kitobini Qur'on tilovat qilasiz, ammo nima deyotganini eng buyuk surra. Qul huvallohu ahad Qur'onning 3dan 1iga barobar. Ammo o'sha surraning ma'nosini bilmaysiz. Tavhid bo'lgan surraning ma'nosini bilmaysiz. Ilohlar ko'p degan paytda Alloh taolo aytgan bu. Qurayshlarga, kofirlarga aytgin, meni Robbim bitta, qul huvallohu ahad degan kalimada somat degan kalimani ma'nosini bilmayapsiz. Somat behojat, somat hammani hojati unga tushadi, uni hojati hech kimga boshqasiga tushmaydi. Subhanak, u pok. Lam yalid va lam yulad. Ana, tug'magan, tug'ilmagan. Ya'ni bu Allohning sifatlari. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ Ve hiç kim unga teng bo'lmaydigan zot. Qani agar da shularni ma'nosini bilib, ishlatib namozda aytsangiz, sizning namozingiz boshqacha namoz bo'ladi. Opalar, biz nima namozda rohatlanmaymiz, bilasizlarmi? Chunki namozda nima deyotganimizni bilmaymiz. Subhana robbiyal azim deganda nimani ifoda qilyapti bilmaymiz. Subhana robbiyal a'la deganda bilmaymiz. Mana shu kalimalar nima deyapman men? Robbimni qanday maqtayapman degan Allohga bog'lanishlar yo'qligi uchun biz namozda rohatlana olmaymiz. Nechta rakat namoz o'qiyotganligimiz hatto bila olmaymiz. Qaysi surani imom o'qiyapti, xayolan bilmaymiz. Shu namozda Allohu akbar deb takbirga kirishamiz, salom beramiz, bo'ldi. Ichida qayerlarga borib kelamiz, xayolan. Bu narsalarni hammasini kasali nima? Hubbu dunyo shahvat dunyolarga bo'lgan muhabbatda o'sha muhabbatni yo'q qilish kerak. O'sha shahvatni yo'q qilish kerak. O'sha havoiy nafslarni sindirish kerak. Mana shu odam haqiqiy hayotda yashaydi. Mana shunday xurmozonlarda o'tirar ekan o'sha sahobalar davriga qaytadi, saodatli asrni ne'matini tatiydi. Bo'lmasam tata olmaydi. Qachon? Qachon unda ilm sobit bo'lsa, qachonki Robbisini yaxshi tanisa. Allohni tanimadingizmi? Namozingizda rohat topa olmaysiz, ishonavering. Allohni haqiqiy tanimadingizmi? O'qiyotgan namozlaringizda bari kamchi turaveradi. Kim Robbisini haqiqiy tanisa, Robbisiga bo'lgan muhabbati ziyoda bo'lib ketaveradi. Namozida rohatlanaveradi. Bitta zikr, bitta kalimalar uni qalbini ich-ichiga tushadi, oqibatda uni to'kadi, yig'latadi. Mana shu holatni agar o'zingizda mujassam qilsangiz, ishonavering,
haqiqiy saodatga yetishingiz. Opalar, akalar, bu fursatlar, bu umra degan narsa, amal, bu sizni o'zgartiradigan amaldir. Borgandan keyin o'zgarish kerak. Agar sizni umra o'zgartirmasa, bu qiyin holat bo'ladi. O'zingizni yana ham ko'proq ishlashingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun o'zgaraman deylar. O'zgaraman. Avvalgi Karimjon bo'lmayman. Avvalgi Latifjon bo'lmayman. Men boshqa odam bo'laman endi. Degan maqsad bilan, g'oya bilan chiqib ketinglar bu yurtlardan. O'sha so'zda sodiq bo'linglar. Hamda tur beringlar. Tur bergan odam yutib ketadi. Sobit turganlarni Alloh taolo maqtaydi. Tushuntira oldimmi? Alloh subhanahu va taolo xayrli qilsin. Doim o'zini kalimasi bilan tillarimizni namlab tursin. Bizning so'zimizda faqat Robbul alamin, Allohim, seni poklayman degan so'zlar chiqsin. Allohu akbar, seni ulug'layman. Senga tahlil takbirlar aytaman degan kalimalar chiqsa, maqsadga muvofiq bo'ladi, chiroyli hayot yashaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Salomat bo'linglar.